Selamünaleyküm. Bugünkü dersimizde kısaca silege fiillege kaçon idi koşamız. Ana o şahnası hakkında gelişemiz. Kısaca malumat veremem. Hop, oddi fiille olamız. Bunu ben hazır çeki çeki gari. Bana oddi fiil. Bana open. Açmak bana. Open. Hop. Bu fiilimizge open'ge bize eğer de ed'ni koşadigan bo'lsak, Uzbek tilida bu açdığını beradi bana. Açdı. Bana açdı. Tushunarlimi? Xohlagan fiilga. Mana ED'ni qo'shsanglar o'tgan zamonni D'ni ifodali ekan. Bunaqa fe'llar yuzlab fe'llar bor. Misol uchun mana ask so'ramoq. Ask it bo'lsa nima bo'ldi? So'radi. Play o'ynamoq. Played bo'lsa nima bo'ldi? O'ynadi. Show ko'rsatmoq. Showed bo'lsa nima bo'ldi? Ko'rsatdi bo'ldi. Xo'p. Oldiga men sen u biz sizni qo'yadigan bo'lsak, mana men I opened bo'lsa nima bo'ldi? I opened. Opened deyilmaydi o'zi. Opened. I opened. Men ochdim. Agarda I asked bo'lsa nima bo'ldi? I asked. Men so'radim. Ura, tushunyapsizlar mana. Xo'p. Yana boshqa misol. I helped bo'lsa nima bo'ldi? Men yordam berdim. Bo'ldi. Tushundinglar? Qiyin joyi yo'q aslida. Xo'p. Fe'l ikkinchisi ed mashq holatda o'tgan zamonni ifodalash uchun qo'shilar ekan. Uchinchisi have yoki has lamdan kelib qolishi mumkin mana. Have i mashina qizil bilan yozing qo'shimchalarini. Uchinchisi mana have opened bo'lgan holatda kelishi mumkin. Ya'ni opened degan, ya'ni open degan fe'limizni ed olgan fe'l have bilan bir kelishi mumkin. Edni oldin doim have mana shunday holatda kelishi mumkin ekan. Bunda nimani o'zbek tilida tarjima qilinadi? Qanaqa tarjima qilamiz? Bu ham xuddi shunaqa. Ochdi bo'lar ekan. Umuman farqi yo'q tarjimada. Ochdi, ochdi. Open dan ochdi, have opened dan ochdi. Xo'p. Misolni berib tashlang do'stlar. Mana hozir sizga misol kerak bo'lsa, mana misol uchun I, men, have, us, kit. Nima bo'ldi? Men, mana men bulan ikkala uni d deb tarjima qilish. Mani so'ramoq degan. Men so'radim bo'lib qoldi. Men so'radim. Xo'p. Yana boshqa misol. Men bunday o'chib tashlayveraman endi. I helped. Oldin undan oldingisini berib yuboraman hozir. I have lini qo'yatdik-ku o'rtoqlar. I have helped. Nima bo'ldi? Men yordam berdim. Yaxshi. Misol uchun I have clean tozalamoq. Shunaqa desa to'g'ri bo'lar ekanmi? Yo'q. Mana bunda nima qo'shishimiz kerak ekan? ED qo'shishimiz kerak ekan. I have cleaned. Men tozaladim. Xo'p, yaxshi. Yana boshqa misol. I have misol uchun close yopmoq. I have closed. Nima bo'ldi? Men yopdim. Yana yana boshqa misol. I have misol uchun receive qabul qilmoq. Mana receive sal uzunroq. Mana I have received. Men qabul qildim. Bo'ldi, tushundinglarmi? Shu. Ya'ni ed'ni qo'shiladigan holat. Yana bitta holat bor ed'ni qo'shiladigan holatimizda, to'rtinchisi. To'rtinchi holat. Undan oldin to be kelishi mumkin. Misol uchun is
yoki a shaklida kelishi mumkin. Is ko'proq is kelgani uchun yozyapman. Is opened bo'lgan, ya'ni to be bilan keladi. Buni passive voice deyiladi. Majhul nisbat. Agar shunaqa holatda keladigan bo'lib qolsa, unda tarjimasi shadi bo'lib ketar ekan. Mana mashina turishi o ch mana qizil bilan yozgan nima ma'noni berar ekan? Shadini berar ekan. Mana otishadi bo'lib qoldi. Tushundinglarmi? Mana otishadi. Xo'p. Misol uchun, misol bering deysizlar. Mana misollarni berib tashlaymiz. Aytaylik, mana shu is cleaned degan tarjimasi nima bo'ldi? Toza la tozalamoqdi bu mana. Tozala sha d bo'lib qoldi. Tozalashadi. Tozala sha d bo'lib qoldi. Tozalashadi. Endi o'zbek tilida bunaqa yozilmaydi, lekin tushunishingiz uchun yozyapman. Tozalashadi. Misol uchun is helped bo'lsa nima bo'ldi tarjimasi? Is helped. To'g'ri, yordam berishadi. Xo'p. Is asked. So'rashadi. Is played. O'ynashadi. Is received hozirgi so'zimiz. Qabul qilishadi. Xo'p, hammasini o'chiramanman. Qaranglar. Undan oldin nimani qo'yadigan bo'lsanglar, o'sha narsani misol uchun biron bir narsa qilishadi bo'ladi tarjimasi. Misol uchun the room mana is cleaned bo'lsa mana mana tozalashadi. Endi sizlar mana bunga nni qo'shasizlar. Xonani tozalashadi bo'lib qoldi. Xo'p, tushunmoqdinglarmi? Yana bitta misol bering. O'zingizlar tarjima qilasizlar. The car is washed. The car is washed. Mashinani yuvishadi bo'ldi. Xo'p. Bo'ldi mana shu o'zi qisqacha bir tushuntirmoqchi edim sizlarga shu narsani. Bundan tashqari bor o'zi qoidalar, lekin oldingi videolarni ko'rib kelayotgan bo'lsanglar, shuni tushunib olasizlar. Demak, open degani ochmoq. Open it ochdi, have opened ochdi, is opened ochishadi. Hop, uchchaloviga bitta misol beraman tushunishingiz, ya'ni bitta yaxshilab tushunishingiz uchun. Hop, aytaylik, play o'ynamoq. Hop, masalan I play bo'lsa men o'ynayman bo'ladi. Ikkinchi qoidaga ed qo'shamiz. I played. Men o'ynadim. Bu men o'ynayman. Bu men o'ynadim. Xo'p, uchinchisi I have played bo'ldi. I have played. Bu ham nima ekan tarjimasi? Bir xil. Men o'ynadim bo'lib qolar ekan. Endi bu yerga keyingi 4-chi qoidaga narsa qo'yamiz. Masalan, uchun game o'yinni deymiz-da. The game, mana the game is played. O'yinni nima qilishadi? O'ynashadi. Na shadi. Tushundinglarmi? Bo'ldi shu narsa.